Dugonalari bormisiz, omonmisiz deb hoji yig'ilishga dugonalari bilan yuradigan hoji onalarim, omonmisiz? Bugun mana sizlar uchun ajoyib luklarimni taqdim qilmoqchiman. Ehsonlar xotin oshi hammasiga ketaveradi. Harir Dubayniki o'ta go'zal, ustingizda bor yo'qligi bilinmaydi. Shokilalarini qarang, qanaqa yosh tanlamaydi. Ba'zi birlar aytadi, tagida varvaraqasi bor ekan, yoshim katta, kiyolmayman deyishadi. Aksincha bunisi judayam yarashimli turadi. Yenglarini qarang, o'zidan chiqqan mana shu gulchalar, girimlari ham o'zidan chiqqan gul bilan bir xil bo'ladi. Gloria firmasiniki, juda go'zal. Demak, haririm razmerlari bor, ulgurib qolasiz. 1 150 000. Boshimdagi ro'molli Dubay harir. Narxi bu grimli, sal harirdan haligi mustahkamroq, qalinroq bo'ladi. 150 000. Sumkacham ro'molimga moslab o'rab oldim. Luk tushibdimi? Narxi esa 229 000. Endi oyoq kiyim alohida mavzu. Turishini qarang, qanaqa ixcham ko'rsatar ekan. Yurishingiz oson, shunaqa uchi bekik босоножка xohlaydigan opalarimga juda mos. 419 000. O'ta go'zal, a? Buyurtma qilinglar. Доставка xizmatlarimiz bor, bepul.